Yani yengiden başlayayım. Assalamu alaikum, hürmetli talebeler. Men Samarkand Tibbiyat Institutu Tibbi ve Biyolog Kimya Kafedrasının dosenti İhtiyar Muratovich Muratov bo'laman. Bugün 5-chi ma'ruza bo'lib, ma'ruzaning mavzusi noelektrolitlar eritmasining xossalari, uchmaydigan qattiq moddalar eritmalarining kalligati xossalari hisoblanadi. Ma'ruzaning maqsadiga keladigan bo'lsak, siz talabalarda eritma va uning komponentlari, konsentratsiyasi, ularni ifodalash usullari, eritmalar klassifikatsiyasi, eruvchanlik nima, eruvchanlik to'g'risidagi bir qancha qonunlar bilan tanishib chiqamiz. Erish jarayoni murakkab jarayon bo'lib, bu yerda eriyotgan moddaning zarrachalarining erituvchi ichida tarqalishi, ya'ni diffuziyalanishi muhim hisoblanadi. Diffuziya miqdori qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa, eruvchanlik shunchalik ortib boradi. Erish jarayoni mexanizmini o'rgangan olimlardan eng asosiylaridan biri Dmitriy Ivanovich Mendeleyev bo'lib, u etil spiritida sulfat kislotaning erish jarayoni mexanizmini o'rganib chiqqan. Ya'ni o'zining gidratlanish va salvatlanish nazariyalarini yaratgan hisoblanadi. Erish jarayon termodinamikasini bilish uchun termodinamikaning 2-chi qonuniga asosan ish olib boriladi. Bu yerda temperatura va bosim o'zgarmas bo'lganda modda erituvchida o'z-o'zidan erishi kuzatiladi. Erish jarayoni gips energiyasining pasayishi bilan borishi aniqlangan. Har qanday eritma o'z-o'zidan hosil bo'ladi. Bunda sistemaning tartibsizligi, ya'ni entropiyasi ortib boradi. Eritma modda zarrachalarining erituvchi o'tish jarayoniga tezlashadi. Lekin ko'pchilik moddalar ma'lum miqdorda eriydi. Bu holatda to'yingan eritmalar hosil bo'ladi. Agar eritma konsentratsiyasi to'yingan eritma konsentratsiyasidan katta bo'lsa, bunday eritmaga o'ta to'yingan eritma deb ataladi. Eruvchanlikka harorat to'g'ri ta'sir qiladi. Entropiya ortadi. Gazlar suyuqliklarda eriganda esa entropiya kamayib boradi. Eruvchanlik to'g'risida so'z borganda qoidasi shunaqa: 100 gram erituvchida erigan moddaning massalar yig'indisiga eruvchanlik deb ataladi. Shunga ko'ra eruvchanlik bir qancha turlarga bo'linadi. Ya'ni moddalar yaxshi eriydigan, yomon eriydigan, amalda erimaydigan moddalarga bo'linadi. Albatta, eruvchanlik erituvchi va eriydigan moddaning tabiatiga, haroratiga, bosimga bog'liq bo'ladi. Agar ikkita suyuqlik bir-birida aralashtirilgan bo'lsa, quyidagi 3ta holat ro'y beradi. Birinchi, cheksiz erish kuzatiladi.
İkinci, çegereli eriş kuzatiladi. Üçüncü, butkul bir-birida erimasdan qoladi. Hosil bo'lish kimyoviy ta'sirlanishsiz, hajmi va issiqlik effektining o'zgarishsiz hosil bo'ladigan eritmalar ideal eritmalar deb ataladi. Erigan modda va erituvchining fizik xossalari Raoul qoidalariga bo'ysunadi. Bu qonunlar termodinamikaning ikkinchi qonunidan kelib chiqqan qoidalar hisoblanadi. Gaz fazasiga o'tayotgan erituvchi zarrachalarning soni kamayib boradi. Eritma qancha konsentrlangan bo'lsa, eritma ustidagi bug' bosimi shuncha past bo'ladi. Raoul 1886 yili quyidagi qonunni yaratdi. 3 maydigan erigan modda saqlovchi eritma ustidagi bug' bosimi erituvchining molar konsentratsiyasiga to'g'ri proporsional bo'ladi. Raoul qonundan kelib chiqqan holda ko'rib turibsizki, ideal holatdagi partsial bosimning o'zgarishi va bug'ning umumiy bosimi o'rtasidagi bog'liqlik to'g'ri chiziq bilan ifodalanadi. Buni tablitsadan ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Buffer eritmalar. Avvalo qoidasini aytamiz. Oz miqdorda kislota yoki ishqor qo'shilganda va suyultirilganda o'zining vodorod ko'rsatkichini o'zgartirmay saqlab qoladigan moddalarga buffer eritmalar deb ataladi. Shu sababdan bufferlik tushunchasi ham kiritilgan. Buffer eritmalar tuzilishiga ko'ra asosan 3 turga bo'linadi. Ya'ni kuchsiz kislota va uning kuchli asos bilan hosil qilgan tuzidan, ikkinchi kuchsiz asos va uning kuchli kislota bilan hosil qilgan tuzidan, uchinchi nordon tuzlarning o'zaro aralashmasidan. Hayotdagi eng ko'p ahamiyatga ega bo'lgan buffer sistemalar bu 5ta buffer sistema hisoblanadi. Birinchisi atsetatli buffer sistema, ikkinchisi bikarbonatli buffer sistema, uchinchisi ammiakli buffer sistema, to'rtinchisi fosfatli buffer sistema, beshinchisi oqsilli buffer sistema hisoblanadi. Har qanday buffer sistemada vodorod ko'rsatkich muhim bo'lganligi sababli o'sha vodorod ko'rsatkichining doimiy saqlanishi muhim ahamiyatga ega. Masalan, qonning vodorod ko'rsatkichi 7.36 dan 7.40 gacha, oshqozon shirachisining vodorod ko'rsatkichi 1.2 dan 3 gacha bo'lgan holda uning qanday ekanligini mana bu slayddan ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Eritmada dissotsiyalangan molekullar ko'pligini e'tiborga olib, sirka kislotaning umumiy konsentratsiyasiga teng deb qabul qilingan holda uning vodorod ko'rsatkichini hisoblash quyidagi slaydda keltirilgan. Agar tuz kislotaning konsentratsiyasi bir xil bo'ladigan bo'lsa, unda odatda buffer sistemalarning vodorod ionlari konsentratsiyasi pH orqali bemalol hisoblab olinishi mumkin. Bu keyingi slaydimizda siz uchun ko'rsatib qo'yilgan. Marhamat, yozib oling. Xuddi shu narsa ammiakli buffer eritma uchun ham ko'rsatib qo'yilgan. Yodingizda bo'lsa, ammiakli buffer sistema ammoniy gidroksidi va ammoniy xlorid tuzlaridan iborat edi.
Quyidagi jadvalda turli fe'l aralashmalarining konsentratsiyalari nisbati keltirilgan va bu nisbatlarga ko'ra vodorod ko'rsatkichining qanday o'zgarishini bemalol bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Organizmimizda bu fe'l sistemalarining hammasi bo'lib, bu fe'l sistemalarining organizmdagi türlü suyuqliklarning vodorod ko'rsatkichini doimiy saqlab qolishida muhim ahamiyatga ega. Bufer sistemalarining ta'sir mexanizmi deganda o'sha muhitga oz miqdorda kislota yoki qo'shilganda qanday o'zgarish sodir bo'lishi tushuntiriladi. Buni keyingi slayddan ko'rib olishingiz mumkin. Mana slaydda ko'rinib turibdiki, bufer sistema atetatli bufer sistema unga xlorid kislota va natriy ishqori ta'sir ettirilyapti. Har ikki holatda pH o'zgarmasdan yangi bir molekula atetatli bufer sistema hosil bo'layotganligini kuzatayapmiz. Bufer sig'imi degan tushuncha shunday tushunchaki, o'sha bufer sistemaning vodorod ko'rsatkichini o'zgarishiga nimalar sabab bo'ladi degan savolga javob beradi. Qoidasi: 1 litr bufer sistemaning vodorod ko'rsatkichini 1 birlikka o'zgartirish uchun lozim bo'ladigan kislota yoki ishqorning gram ekvivalent miqdoriga bufer sig'imi deb ataladi. E'tiboringiz uchun rahmat.